Assalamu alaykum. Erkin Asiya Radyosu Tor Televiziyasining qizg'in ixlosmanlari. Ochil ekranimizning 5-sonida sizlar bilan qayta yuz ko'rishganligimdan xushalman. Ochil ekranimizdan ko'zlar ochilsin, aqllar ochilsin, iqbol manzillar ochilsin. Ochil ekranimizning pardasini bugun Dünya Uyg'ur Qurultayining o'tgan hafta Parijda chaqirilgan 5-qitimliq umumiy vakillar qurultayi bilan ochamiz. Dunyoning har qaysi joylaridagi 130 dan ortiq Uyg'ur vakillardan boshqa xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining vakillari, mutaxassislar va kuzatuvchilarning Parijdagi saylam, yig'in, muzokara hamda boshqa faoliyatlari jarayonidagi yorqin nuqtalar ekranimizda. Assalomu alaykum. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, radio anglag'uchilar, Erkin Asiya radiosi uchun Gulchehra Parijdan xabar bermoqda. Hammamizga ma'lum bo'lgandek, Dunyo Uyg'ur Qurultayining 5-navbatlik qurultayi Fransiyaning poytaxti Parij shahrida albilik holda 11-iyul boshlanmoqchi. Bugun 10-iyul, ya'ni harb kuni. Bugun nima uchun bu Parij Eiffel Munarning oldida bunchalik odam bor deb so'rab bilishinglar mumkin. Bugun shundaqla dunyodagi futbol so'yarlar uchun eng qiziydigan bir kun, chunki Fransiya shu Fransiyaningki stadionida Tantarbiya maydonida Fransiya komandasi bilan Portugaliya komandasi Yevropa lonqisini tanlash musobaqasining hal qilg'uch musobaqasiga bugun tushmoqchi. Shunga atrofimizda sab bayroqlarni ko'targan fransiyaliklar, futbol havaskorlari butun maydonni egallagan. Bugun Eiffel munarig'imi futbolning surati esilibdi, yana bir futbol esilibdi. Mana bu Fransiyaning bayrog'i hammasininki beshida. Atrofimda Fransiyaning naqshi davlat marshini o'qib mingyotgan fransiyaliklarni ko'ra olamiz. Ya'ni bizning Dunyo Uyg'ur Qurultayining 5-navbatlik qurultayi mana shunday muhim bir mezgilga, ya'ni Fransiya xalqi uchun hayajonli bir minutlarga to'g'ri keldi. Uning uchun biz Dunyo Uyg'ur Qurultayining mushu xil hayajonda texmi muvaffaqiyatli yetishiga chin dilimizdan tilakdoshlik bildiramiz. Assalomu alaykum. Ekran oldidagi ko'rmanlar. Bugun biz Parijga yetib keldik. Dunyo Uyg'ur Qurultayining 5-navbatlik qurultayiga qatnashib, bu qurultayda bizning kelgusi, vatanninki taqdiri to'g'riliq qaytadan o'ylanish, yo'l xaritlarimizni sizash degandek mushu maqsadda biz mu atidagi yig'inni xuddi mushularga o'xshash taqozo bilan kutyapmiz. Chunki bizningki vatanimiz xuddi bir futbol musobaqasiga o'xshash biz cho'qim g'albilik lonqisini qo'limizga elishimiz kerak. Chunki bu bizga mansub, bizningki burchimiz, elish tegishlik. Shuningga men mushu futbol musobaqa mastonlariga o'xshash bizning vatanimizning taqdiriga shunda umidlik, hayajon bilan bu yig'in qatnashishga keldim. Assalomu alaykum. Erkin Asiya Radyosi Tor Televiziyasining ixlosmanlari. Men muxbir Gulchehra hozir Fransiyaning poytaxti Parijdan xabar berib turibman. Biz bu programmamizda Dunyo Uyg'ur Qurultayining 5-navbatlik qurultay yig'ini haqida naq maydondan xabar tarqatmoqchimiz. Bugun 10-iyul Parij Novotel hotelda hozir Dunyo Uyg'ur Qurultayining asosli rahbarlari, rahbarlik hayatlari tayyor bo'ldi. Ya'ni bu qurultayga chaqirilgan 100 dan ortiq mehmon kayni-kayindan yana bu hotelga tizimlatyapti. Yig'in tayyorlik xizmatlari jiddiy elib berilyapti. Hozir atrofimda Dunyo Uyg'ur Qurultayining raisi, muavin raislari va boshqa rahbarlar hammasi jiddiy tayyorlik yig'ini ichyapti. Men shu bularning tayyorlik xizmatlari haqida sizlarga qisqa doklad bermoqchiman. Oldi bilan bu diqqatimizni Rabiya Qadir xonimga ya'ni yo'tkayli bu naq maydonda hozir bular tayyorlik yig'inini tugatib chiqdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom muxbir xonim. Sizni shu Parijda qaytim shu Dunyo Uyg'ur Qurultayining 5-navbatlik yig'inda ko'rganimdan intayin xushalman. Bizning radio anglag'uchilarimiz va televizor ko'ruvchilarimizga qurultayning tayyorlik xizmatlari haqida qisqacha bir tushuncha bergan bo'lsangiz. Rahmat muxbir xonim. Biz hem de özümüzün, xalqimizningki taqdirining eng foja, eng ichinishlik
dünyada Xitay hükümetininki zoravallığı, diktatörlüğü hem tehdidi in kuchaygan, hiç kimden numus qilmaydigan, xalqimizning tarixte ko'rilmagan darajada qirg'inchilik uchrayotgan, diniy besim uchrayotgan, xalqimizning tinqidek holati yo'q. Turmida minglarcha, 10 minglarcha odam to'shib ketgan, yo'qolib ketayotgan odamlar, g'oyib bo'lib ketayotgan, onalar ko'z yeshida, otalar ko'z yeshida, shiitlarimiz badal to'lash vaqtida bundaq bir yig'inni biz yomon jiddiy bir paytda intayin qiyin ahvol ostida biz Dünya Uyg'ur qurultayini muvaffaqiyatli holda siyosiy krizlarni tugutib, o'zimiz o'zaro ittifoqlashib, Fransiyaning markazi bo'lgan demokratiya, erkinlikning simvoli bo'lgan Parijda bu yerda ishqi muyassar bo'ldi. Allah bizga yanıla birleşip her qanday raqobatni, her qanday adavatni juyib tashlab, aşağıda bedel to'lab shehid bo'lgan qarindoshlarimizding, aşağıda yig'layotgan xalqimizning bütün dünya sergandar bo'lib bizdan umid kutayotgan onalarimizning, farzandlarimizning javobiga yaxshi javob berishga Allah bizni bu yerga chaqirib keldi. Yanım küçük boğalık için bu kıtım üzemini kösettim. Bu benim 4. kıtım üzemini köstüm. Köstüdüğü vaxtım ötüketke ben köketmeydim. Hazırki Uygurlarının vaziyeti intayin iğir, siyasetine ait keskin, halkara vaziyetine ait malumattan, köşmelerimizin meselesi, bizden yaş rəhbərlərimiz ətrafındakilər bulağı taqabıl turanmay qamıson üçün yani üzəmnin iqtidarımni, küçümni və iradəmni, pidakarlığımni bu da yani bir qıtım sepirey, çarçıdım demeyi deyip ben yani üzəmni kösettim. Bununla Xudayım bursa xalqımni ta ki aş turumidiki netçe 10 min xalqını turumidan qutqazgıça. Ta ki xalqımga öz taqdirini öz belgileydiğen müstaqillikni hazır yapıramısam şunu əpəgiçə. Xitayını ixra qilib, özünün Uygurlarını öltəgən cinayeti ixra qilib, Xitay hökumetinin aldımıqı kelib, ma Uygur xalqına mən mında qırğantım dep cinayetin üstüge ağıçı cinayetini cevapkarlıqı tatqıça. Ta ki menin xalqım mən tinçlikə erişdim dep külgiçə mən bu hareketini davamlaştırma. Şu davamlaştırış üçün bana özəmgi kuş kuvvet ve ömrünü Allah'dan sorayım. Endi Rabia Kadir Hanım bizge Dünya Uygur Kurultayının şu 5. nöbetlik hizmetlerge kandak yosunda tayya boğununla bu jığında özünüz
his qilgan utuqlar va shu natijalar haqida qisqagina bir xulosa qilib bergan bo'lsangiz. Rahmat muxbir xonim. Biz 5-navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultayiningki davr bo'lgich bir vaqtda eshilganligi uchun o'zingiz bilsiz dunyoning vaziyati, Xitoyning vaziyati nəhayət bir ciddi holatda, vatanimizning ahvoli shunday ciddi holatda nəhayət cho'ng o'zgarish davrida echilg'ashqa bizning xizmat planimiz butunlay o'zgarib, hozirgi vaziyatga mos holda tayyorlanyapti. Yaqinda e'lon qilamiz. Qurultayimiz nəhayət muvaffaqiyatli echildi. Dunyo bo'yicha 200 dan ortiq odam keldi. Saylash huquqi va odamlar 141 bo'ldi. 141 odam ovoz berib saylam o'tkazildik. Saylamimiz nəhayət demokratiya va erkinlik yo'l qo'yilgan. Shu g'arbning va dunyoning, butun dunyoning o'zimiz islom qonunimizning ham qoida bo'yicha ahkomlari bo'yicha olib berildi. Saylamimiz tugagandan keyin nəhayət chiroyli Qur'on tilovat qilib, xalqlarimizga tinchlik, omonlik, tatiyotgan dardlarimizga bir kushatlik tilab, Alloh rahmat, shukr sanolarimizni o'qib, biz shuning bilan yig'inimizning yepilish marosimini tugatdik. Biz hammamiz xalqimizning g'amini qandoq bir taraf qilish, turmudagi xalqimizning qandoq ochiqish, ko'chmanlar masalasini qandoq qilish, bolalar, yoshlar masalasini qandoq qilish, onalar, ayollar masalasini qandoq qilish, o'layotgan, tirilayotgan vatandagi barliq fojialar biz zodi xalqaro bilan qandoq munosabat qilib bu ishlarni oxirlashtiramiz. Vatanimizning, xalqimizning orzuiga qandoq tadbirlar bilan nimalarga bosh qo'yamiz? Tarixda erkinligini qo'lga olgan davlatlar, ozod bo'lgan davlatlar qandoq qaysi ishlarga bosh qo'ygan? Biz shuningga asosan 3 qatlam organ qurib chiqdik. Birinchisi Dunyo Uyg'ur qurultayi bosh kotibatlik o'rni, rais ma'mur rais o'rni. Uningdan keyin Dunyo Uyg'ur qurultayining ustida eng oliy organ siyosiy büroni qurib, 7 kishilik siyosiy byurimizni ta'sis qildik. Ham 13 kishilik maslahatchilar kengash, bütün ziyolilarimizdan, siyosiyonlarimizdan, savdogarlarimizdan, bilim ahlilaridan, her saha kişilerden terkip tapkan meslekçiler kengişini kurup çıktık. Xitoy sayyoh, diplomat ve tədqiqatçılarımı özlerinin əslilərində şu çağdaki Uygurlarının medeniyetiga zor baha verişidir. Mesela 9. əsrdə Qarakoça Uygur xalqanlığında 2 yıl Xitayның elçisi olup turgan Wang Yendi özünün əslilərində sıçındaqdaydı. Uygur halkının barlığa keltirgen medeniyeti, selimden mükemmel sarayları, ibadethaneleri, mektepleri, tankı sızılgan resimler, yasalgan heykelleri, altın ve gümüşten tüken zinet eşyaları öz közü bilen körmese söz ve yazık bilen tarif kılış mümkün emezdir. Nəhayət bay bir ülke bolğaç, Uygur xalqanlığında aç, yalangaç ve biyalaş adam yok. Tul, yetim ve bakımga muhtaç qeyrilarga qaraydigan alayida orunlar var. Bu orunlar devletin himayesi astida. Kesellerge qaraydigan tababatxonalar var. Bu tababatxonalarning keselleri pulsuz davolanadi. Endi bugungi kunda bu qurultayning echilishi, tarixning taqozosi, vaziyatning, xalqning taqozosi deb aytdik. Sizga bu qitimliq qurultayda, ya'ni qanday bir yangilik bilingan narsa nima? Shu haqida so'rab baxsam. Endi yangilikni albatta yangi idora heyeti belgilaydi. Mening umidim bundan keyin birlik, beraberlik ve hemkarlık takım küçüğü de oylayman ve şunu arzu kılaman. Bütün arzumuz şu zaten. Yenilik ne Xudayim bursa, bundan keyin izlendiğin yol haritası, strateji plan programlarını bizim kardeşlerimiz, yeniden idare ettik sayılanan kardeşlerimiz tüzüp çıkıldı dep ümit kılaman. Benim bütün arzuyum şu efkan. Dünya Uygur Kurultayı, hani Türkiye'de bir söz var.
Sultan Süleyman'a kanmagan dünya sana kanmaydı o deydi. Bir söz var. Bu dünya hiçbirimizge kanmaydı. Hemimiz 6 metre kepemeyen kitimiz. Dadam rahmetlikle İsa Yusuf Tekin Efendim'in bir sözü vardı. Oğlum bir işte ölüp, kömülüp, unutulup geçiş oraya akanlarda bir nam, iz ve eser kaldırıp gidenlardaydı. Efsus, türlü sebeplerle biz bunu oran diye almadık. Benim bütün arzuyum uçaklardaki şartlar müsait emezdi. Hazır hem bu şartlarına hemmesi bağ da oylayman. İçimizde yetişken naat kabiliyetli yaşlarımız bağ da oylayman. Çoğunlarımız mı hemmesi tecrübelik insanlar, büyüklerimiz mi, liderlerimiz mi? Bula ve yaşla bulup bir küçük olup Hudayim bursa muşu nimeni Dünya Uygur Kurultayını gelecek nesillerge teslim kılıdığan ve bir iz kaldırdığan bir eser bulup kalıdığan halka ekilip yaş nesillerge gelecek tapşırışını plan programına hazırdan kılamamazsak ertesi gün keçolap gitti de oylayman. Erkin efendi bu yerde sizge gap kıstırıp ötüdüğünüm yanalı bu Dünya Uygur Kurultayı katnaşıvatqanlarının içinde yaşlarının anca köp kısmını egellemeydiğalığı gözüm düştü. Muşu veciden siz eytivatqan bu fikirlere taze karşı bir reallik aldığımızda gevdilindi. Muşu hususta sizin qandaq bir teklif fikirleriniz var Dünya Uygur Kurultayıga yaşlarını qandaq qılıp texmi aktif bir alğa yetekleş mümkün. Yaşların hemmisine emez. Evvela yaşlar okuvatkan yaşlarımızga evvela özümüzden tarihini hiç olmaz haftada bir gün olsun. Yani bizden imkanlarımız biraz tar. Burunqı qaraganda, mena zamanım qaraganda ne bay olsun mu? Hazır mı? Hem de Tibetlikler qaraganda, başlar qaraganda biraz acizak vaziyetlerimiz var. Benim nimem şu. Bütün yaşlarımızı ekilip de bir yere soluvağlı olmaydı. Onun için mesela evvela Amerika'daki yaşlığa haftada bir kıtım ya da Amerika'da Almanya başka yerlerdeki yaşlığa haftada bir kıtım olsun özden ana dili, tarih, medeniyetini üretediğin Şarkı Türkistan'dan imla bulup oturdu, bomba oturdu, onu anlatıdığın bir kursla uyuştuk bağışımız gerek. Bu bir. İkincisi ulanın içinden annem bir iki sene tallap muşu işten içi hesaplayıp nimikilip birleştirip bulanı doğru yolga başlayıp anlatıdığın nimelerimizden buluş gerek. Yani liderlerimizden buluş gerek. Hem de mağa kargan, yaş deymen, mağa kargan da hemiz yaş oğaç yaş dağıtım. Hem de muşu yaşlar, da İsa Yusuf Abtekinler, ben diyeyim Bora Estim'le birinci nesil oğan olsa, biz ikinci nesil. Ben ikinci nesil, benim yaşımdakiler. Hem de bula, hazır yaş dağıtım, üçüncü nesil. Üçüncü nesilden dördüncü neslini terbiyelep yetiştirdiğin bütün hemmisini yetiştiremez ama zaten iş kıladığın 5-6 kişi çıkıyordu. O 5-6 kişini tallap asta ulağa bu meselelerini hazırdan kımısak ertesi gün çıkalımızda oylaydı ki ulağa yetişip çıkanı ki ulağa özden adamlarını yetiştirirdi. Bir yarım saat geçişi mümkün bu Dünya Uygur Kurultayı bugün bazı dostlarımız bu meselelerini dert ötüp gitti. Şərq Türkistan Milli Davasının ve halkımızın güçlü arzu ve ihtiyaçlarından 1996 yılında kurulan Şərq Türkistan Uyguristan Yaşlar Kurultayı ve 1999 yılında kurulan Şərq Türkistan Uyguristan Milli Kurultayı'nın bu ikisindeki halkımızın besimlerinden ve davanın ihtiyaç noktasıdır. 2004 yılında bu Dünya Uygur Kurultayı kurulup çıkandan bu yan bugün gece biz 4 katım kurultay yapmadık. Bugün hem de Allah'ın nimeti bilen 5. katımda kurultayımızı çıraylık Paris'te ötküzüş şerifte nail bulatımız. 2012 yılı 5. ayının 14. günde 17. günü geçe Japonya'da Müşahede Nurullah vekillerimiz iştirak kılışıyla Japonya'da Tokyo şehirde 4. devletli kurultayına ait mahkemesi ötküzde. Hem Allah'ın haberi var, Xitay hükümeti şunçilik besim kılan Japonya hükümetiyle. Aşk kızmazlık için şunçilik besimlerini kıldı ama Japonya özünün kayser ve demokratik bir devlet boğallarını içeride ispatlap o kurultayını çıkıyor. Ruhsat kıldı ve şundakla Japonya parlamentida etişiga ruhsat kıldı ve bunun intikamını Xitay hükümeti bir haftada kalmayı aldı. Japonya hükümeti. Kanda oldu Shinzo Abe, Başminister Xitay'a bağa vakta Huzunto köreşmedi.
Melkanat Efendi, bu Hoş. konuların müzakeresi kadar ketip bardı. Muzokara nayt yaxshi ketib bordi, yaxshi takliflar bor. Kelarki 4 yil ichida nimalarni qilamiz, qanday yangiliklarni olib kelamiz, siyosiy jihatdan ilgirlash uchun qanday faoliyatlarni olib boramiz, shuningga bir plan, program va strategiya tuzish. Uningdan keyin nayt yaxshi takliflar tushdi. Masalan, hozir bundan keyingi qurultayda bütün davlatlarda bir vaqtda mush qurultayga vakil saylash to'g'risida har qaysi davlatlardagi tashkilotlarning alayda saylam o'tkazib, rasmiy saylam o'tkazib, sirtdan xalqaro tashkilotlardan hatta kuzatuvchilarni chaqirib, shu saylamni demokratik saylam o'tkazib, vakillarini nimaga avatish, mush qurultayga avatish. Qetildik albatta. Ondan keyin yana mush qurultayga sirtdan xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchi avatishi, mush saylamning demokratik o'tganligini, o kuzatuvchilarning ko'rishi uchun Davlatlardagi kuzatuvchilar. Ya, xalqaro tashkilotlardagi kuzatuvchilarga kelib, chunki bu shaklda bu qurultayni bunda o'tkazsak, qurultayning obro'yi va qonuniy o'rni dunyodagi Uyg'ur xalqining vakillik o'rni texmo ko'tarildi. Shuning uchun bundan keyingi nimalarimizda bu shundaq saylamni bu shaklda o'tkazildi. Demokratik bir davlatda ilib berilgan bir saylam shaklda ilib berilish buni. Shuningki qonun qoidalariga muvofiq holda ilib berish. Bunun da özümüzün dinimizin nahiyeti rolü çok. Şunun için degandek Dünya Uygur Kurultayı başta bütün Şarkı Türkistan yani Uygur davasını kılan teşkilatlar bu halkımızın bu dini cihetteki akidesiga hürmet kılışı ve bu dini cihetteki akidesinin nahiyeti milletinin davamlışı da yani yaş avlatlarımızın bundan keyingi yani Uygur milletinin mevcutluğunun davamlışı da dinimizin nəhayət mühim rol oynayadığını biliş gerek. Bilisiz biz Uygur halkı, Müslüman halk. Bizning Uygurluğumuzni hazırgacha tutuvatkan yani Uygur deb özünü başka milletlerge asimilatsiya bo'lib ketmesini saqlavatkan eng birinci amil bizning dinimiz ve tilimiz. Şunun için endi biz dinimiz bizning hayatımızda bek mühim. Allah'ın ismi bilen bu yığınlar başlandıgan. Neymiş için bu kıtımlık yığında bunundan hali başlandı? Endi qurultayning yığınları endi qurultay özü bir xalqaro siyasi teşkilat deb qarag'ashqa endi ba'zi masalalarda shu xalqaro o'lcham bo'yicha siyosiy shaklda elib boramiz deydigan tushunchadagi rahbarlar bo'lg'ashqa endi buni şu şekilde bo'ldi. Mening fikrimcha bo'lsa, albatta bir musulmon bo'lgandan keyin musulmoncha Qur'oni Karim bilan duo tilovat bilan başlap mesela deyli şehitler için sükut tutuduk. Sükut tuturuş bizning odatimiz emas. Albatta sükut tutganning o'rniga duo qilishimiz kerak ularga. Albatta uning uchun isloh qilgan taraflar bor demakchi Dunyo Uyg'ur Qurultayining yig'inlarida. Albatta. Siz bu jihatda fikringizni bayon qilmoqchimisiz shu jarayonda? Albatta men hozirgi davomli fikrimni bayon qilib keldim. O'zimizning diniy kimligidan hech qachon qochmayli, nomus qilmayli yoki ansirmayli bizni binasi deb qolamiz deb. Chunki xalqaro tunib bo'ldi Uyg'urning. Albatta endi Payg'ambar alayhisolamning hadis sherifda bor. Her qanday bir yig'ilish, her qanday bir yig'in bir Allah'ın ismi bilan başlanmagan vaqtida o yig'inning hech qanday bir Allah onunla yordam qilmaydi, yani onun bir yaxshi natijasi bo'lmaydi deyilgan. Shuning uchun albatta bu tarafdan sal o'kinazmi? Albatta, endi mening diniy ishlar komiteti mudir bo'lish sifatim bilan endi sizning vazifangiz albatta men uni boshlashdan burun men o'tirg'i chiqib duo tilovat bilan chiroyli boshlashimiz kerakdi. Endi unda bo'lmay qoldi, ammo inshaalloh mening bundan keyin yig'inning tugishida men nima talabimni o'tirib qo'yaman. Oxirisida xulosa dokladdan keyin men chiroyli chiqib Qur'on o'qib duo qilib shahidlarning ro'yiga va millatimizning ozodligi, erkinligi uchun Allohdan bir chiroyli tilakda bo'lib, shuning bilan oxirlashishini arzu qilaman. Biz de sizlerle beraber olmaktan memnunuz. Ben ismim Ayhan Eroğlu. Türkiye'den Yozgat, Boğazcanlıyım.
Burada Belfort şehrinde yaşıyorum, Fransa'nın Belfort şehrinde. Fransa Türk Federasyonu Mulhouse Bölge Başkanlığı, aynı zamanda da Belfort Teşkilatı'nın cami başkanlığını yapıyorum. Buraya 600 kilometrelik bir yoldan geliyoruz. İki değerli büyüğüm, Ali Turan Başkanım ve Alaaddin Ceylan abimle beraber geldik. Sizlerle beraber olmaktan gerçekten mutlu olduk, mutluyuz. Öncelikle bu kongrenin Türklüğüne, Uygur Türklüğüne hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Hürmetli tomoshabinlar, bugungi kuzatish ve analiz sayfamizni Uyg'ur tarixiy yeziklerimizga bag'ishladik. 1980-yillarda nashr qilingan bizning tarixiy yeziklarimiz qanday ro'yobga chiqdi? Bizning tarixiy yeziklarimiz degan ushbu kitobning muallifi Qadimki yeziklar sirliq sarayini ochgan kishi arxeolog, tilshunos, yeziqshunos Qurbonvali apandi bugun biz bilan suhbatda. Assalamu alaykum muhtaram televizor ko'ruvchilar. Kuzatish va analiz programmasiga xush keldinglar. Uyg'urlar turk millatlar ichidagi eng burun shaharlashgan qavm. Buni biz Tarim, Turpan o'ymonliqlaridagi qadimgi xarobaliklardan tepilgan qadimiy yeziqlardan ko'rib olamiz. Shundoq deyishga bo'ladiki, Tarim va Turpan Turkiya xalqlarining yeziq ombiri. Bugungi programmamizni yeziq ombiri bizning tarixiy yeziqlarimizga bag'ishladik. Bizning tarixiy yeziqlarimiz deganda aqlimizga kim keladi? Shubhisizki, nurg'un kishilarning aqliga arxeolog, yeziqshunos Qurbonvali apandi keladi. Shunga bugun programmamizga Qurbonvali apandini taklif qildik. Yaxshimisiz Qurbon aka? Yaxshi, o'zingizmi obdan turdingiz? Salomat turdingiz. Oldi bilan studiyamizga kelganingizga, bizga suhbat mehmoni bo'lganligingizga qarshi olamiz. Rahmat. Biz bilimiz Qurbon aka 1980-yillarda bizning tarixiy yeziqlarimiz degan kitobni nashr qildingiz. Nashriyatchilar sizni arxeolog dedi, tilshunos dedi, yeziqshunos dedi, yeziqlar va qadimgi madaniyati tadqiqotchisi deb tanishtirdi. Shuningdan buyon biz sizni shundoq tushunib kelyapmiz. Hatto Xitoyning xalq gazetida maqola e'lon qilib sizni Xinjiangdagi qadimiy yeziqlar sirliq sarayini ochquvchi degan baholarni berdi. Biz sizni albatta sizningki tarixiy yeziqlarimiz degan kitobingiz bilan tonidik. Tarixiy yeziqlarimiz sizning 1980-yillarning o'ttirlarida e'lon qilgan asaringizga deyman. Bu yeziq dunyoda bizning avtonom rayonimizda, vatanda nihoyat zo'r g'ulg'ula qo'zg'ab ketdi. Ammo o kitobingizda nurg'un narsalarga izohat berilmagan. Masalan, o kitobning davra orqa ko'rinishi ma'lum emas. Kitobingizda buningga izohat berilmagan. Shunga bugun buni siz bilan so'zlashaylik dedik. Nihoyat yaxshi bo'pti. Endi masalan tarixiy yerdamlar buning biri dedik bayam, ammo siz tadqiqotni bu kitobingizni nashr qilishdan burun qaysi nuqtadan boshlagandingiz? Qanday bir tema, ya'ni harakatlantiruvchi bir ideya sizni bundaq bir tadqiqotga, masalan, Tarim o'ymonligidagi qadimgi yeziqlar, Tangritig'i degan bu nom, Urumchi degan bu nom, mushu masalalardan boshlashingizga turtki bo'ldi. Endi siz hozir so'radingiz. Mening javobim, men tadqiqotimni bizning buyuk teg'imizning nomi Tianshan degan haqida munozara, ya'ni mulohaza qilishdan boshlagan. Men yozib chiqqan maqola 1981-yili 8-oyning 30-kuni Xinjiang gazetida e'lon qilindi. Bu temani tadqiq qilishga, mushu Tianshan degan temani tadqiq qilishga 12 yil vaqt sarf qilgan edim. 12 yil vaqtingizni sarf qildingiz. Bir nom uchun. Shundoq. Endi bu maqola 12 yildan keyin yozilib chiqqanda aran 3,5 bor. Nima sizni buni bunchalik qiziq to'g'an? Tangritog' degan ism Tianshan deydi shu vaqtlarda Xitoylar. Endi buning bu hamda mushvaqchilik buning izohat berilmagan. Bu asli shu maqolaning beshiga beriladigan izohat bo'lishi kerak edi. Ammo bu izohatni shu vaqtda e'lon qilish mumkin emas. Nima desangiz,
mening Tianshan degan temini tadqiq qilishimga Mavjushining eng oliy yo'l yo'riqi sababchi bo'lgan. Eng oliy yo'l yo'riqi. Shunday. Buni qiziqarli bir so'z bo'ldi. Bu mundaq. Bu 1969-yili. Şu 8-ayning 10-kunidan 8-ayning 15-kuniga qadar bir vaqt. Men shu vaqtda nimada Chechenlik vaqt Korlida oblastlik hukumatda tarjimon bo'lib ishlaydim. 69-yili. 69-yili. O vaqtda hamda allaqachon madaniyat inqilobi boshlanib, inqilobi qurilgan, biz xizmat qilmaydik. Kurash qilish, tanqid qilish, islohot elib berish degan harakatga kirib ketgan vaqt. Bizning boshqa ishimiz yo'q. İnqilobiy komitetda ishimiz yo'q, ashuna vaqtda. Endi men hozir iliq degan 69-yili 8-ayning 10-kunidan 15-kungachilik bo'lgan shu vaqt ichida Korlga ozodlik armiya yig'ib ketdi. Shundaqchiq. Bunun sababini bilmaysiz. Tog'ning ichida ozodlik armiya, shaharda ozodlik armiya, bizning idora organlarining hammasida ozodlik armiya yetib keldi. Tuyuqsizlik bundaq bir harbiylar jiqib ketdi. Buning sababi ayni chaqda sizlar hech kimga ma'lum emas. Biz uqmaymiz. Keyin uqdinglarmi buni? Keyin uqdiq. Endi shu vaqtda kunduzi ozodlik armiya namoyish qildi. Namoyishda Tianshan degan ism mavjud ekan, u bizning Mavjushi eng oliy yo'lroq degan lozungini ko'tarib olgan. Bu ozodlik armiyaning namoyishi shu. Tog'larga yezib etgan, hammaga yezib etgan. O vaqtda Mavzuning bu bir yo'l yo'riqni chiqarishi nima sabab? Buning bir orqa ko'rinishi bordi. Uni shu vaqtda uqmaydik. Keyin uqdim. Buning orqa ko'rinishi keyin aniq bo'ldi. Bu qanday desangiz, Korla orqasap edi. To'satdan ozodlik armiya shunda bak tog'larga yig'ib ketdi. Buning orqa ko'rinishi nima desangiz, shu vaqtlarda Jingbodo degan yerda Sovet ittifoqi bilan Jingo xalq ozodlik armiyasi o'rtasida qattiq urush bo'ldi. Ruslar Jingbodan Damaniskiy deydi, Damaniskiy urushi degan shu vaqtlarda dunyoga aytib mashhur. Shu vaqtda ozodlik armiya bir qattiq yengilishga uchrabdi ekan. Şunun keyindilla Çağan Toqayning Terakti degan yerida. Çağan Toqay deganimiz bizning Cho'chakniki Çağan Toqayda o'tsiz ku. Shu Terakti ya. Teraktida bir voqea bo'libdi. Shuningdan Sovetning armiyasi kiribdi. Bu yerdan Xitoyning ozodlik armiyasi beribdi. Bular elishib shu vaqtda bek qattiq vayronchilikka uchrab ketibdi ozodlik armiya. Xitoy taraf. Shu voqeadan keyin andikin Mavjushi Sovet ittifoqiga qarshi bir urush qo'zg'ash uchun, bir safarbar qilish uchun Tianshan degan nomni qo'llanib, urush safarbarlik qilganligini keyin uqdiq. Endi buning ichida Tianshan degan bu ismning sizning diqqatingizni sizga bek ta'sir qilishi, buning bir alohida sababi bormi masalan? Shunday. Buni izlashni qilishingiz. Bu shu menga ta'sir qilgan narsa shu endi. Shu vaqtda bu nerede chiqdi desangiz, Şinjan harbiy rayonining bir jang ovozi deydigan Janshingbo deydigan bir gazeti bor. Bingtuanning Nungkinbo deydigan bir gazeti bor. Boz yer o'zlashtirish degan. Mo'shu ikki gazet shu vaqtda birlashma son e'lon qilib ekan. Bir bet, cho'ng bet. Shu betga Mavzuning oliy yo'lligini besibdi, uni tushuntiribdi. Bu Tianshan degan ism mavjud ekan. Bu bizning debdi. Oxirisida tushuntirishcha Tianshanni Jingo xalqi qo'ygan ism degan gap bor ekan. Shuning bilan shu bir bu gap sizga ta'sir qildi. Bu tashviq varig'ini men ko'tarib akeldim. Mening kallamda shu vaqt o'ylayman. Men tug'ilsam bizning bu teg'imizni Tianshan deydigan. Men Tianshan deb cho'ng'ildim. Maktabda o'qidim. Shu bashiyada xizmatga kirib tarjimon bo'lgan qadar men Tianshan degan so'zning Uyg'urcha til emas ekanligiga gumonim yo'q edi. Gumon qilmaydim. Ammo shuningdan keyin men darhol
kallamga bir narsa keldi. Men çünkü men tercüman, men tilni azroq bilaman. Tilning qoidalari. Siz nerede o'rgangansınız Xitoychani vaqtida? Şu vaqtda men bir kursda o'qigan, meni o'sha xizmatga elib, meni o'sha bir adam maxsus tercüman qilib yetishtirib chiqdi. Mening ustozim bor, men kendili deyman bu odamning ahvolini. Ana shu vaqtda shu men hamda shu Uyg'ur tilida ikki suzuq tovushi bor. Tian deydigan buğum yo'qligi isim keldi. İsim kelib, bu Uyg'urcha gap emas ekan, bu Xitoycha gap ekan. Bu Xitoycha kiribdi ekan dedimda, ammo u vaqtda biz mavzushining yo'lurqiga bir og'iz qarshi gap qila oladigan yoki u vaqtda savol qo'ya oladigan bir kimning haddi emas. Bir müddetsi apırıpla ölüm cezası veriydiği vaqtlar. Şunundan başlap izlenişke başladınız bu sözün yıldızını. Şunundan başlap Tianshan degan narsa mening kallamga kirib oldi. Bu Uyg'urcha gap emas ekan degan narsa kirib oldi. Qachondan boshlandı? Yani bu sözning etnografiyasini rasmiy ilmiy bir tadqiqot temisi sifatida tadqiq qilishga boshladingiz. Men shu gazetni ko'tarib, bozordan elib qo'limda ko'tarib shu hukumat qurasiga kirdim. Yotoq shu adetda. Yotoq kirsam, mening tarjimon yetakchim uchrab qoldi. Kimdi o adam? İsmi Tahir Ahmet. Merhumning yotgan yeri jannat bo'lsin. Bu kishining ustida tarixiy aks inqilobchi degan xat yozilgan oq jiletki bor. Bu adam medeniyet inqilobida urilgan adam. Şu 69-yili urilgan, tatib chiqarilgan, shuningdan bir necha oy burun tatib chiqarilgan adam. An qo'lida cho'ng supurgi bor, o'yli supurdi. Bu adam uchrab qoldi. Uchrab qolgandan keyin mayliq gazetni elib kelib, uning oldida gazetni mashunda shunga ko'zitib turdim. Demak, bizning so'zlashib oldigan fursatimiz uningdan boshqa fursat bo'lmaydi. Bir kim qarsa, bu mavzuning yo'lligini bular so'zlashibdi deydi. O adam bilan rasmiy so'zlashganim bo'lmaydi o vaqtlarda. Shu vaqtda siz gumonliq odamga aylanib qolasiz. Albatta. Shu vaqtda biz so'zlashdik. Shundan nəhayət yaxşı so'zlashdik. Menda ko'ztidim, o adam mundaq dedi. Tianshan degan gap 30-yillarda, 40-yillarda bo'lgan. Tianshan degan bir gazetmi chiqqan. Shu vaqtda biz Uyg'urcha nomini ataymiz. Bu Xitoycha Tianshanni demaymiz degan odamlarmi bo'lgan, maqola yozgan. Keyin uni Shinsey davrida Shinsey tutib ketdi. Jangayshi davrida Jangayshi tutib ketdi. Bu ikki davrida mush ish bo'lgan. Tianshan degan g'ulg'uli bo'lgan. O tutib ketganlarning hech qaysi saq chiqmadi. Endi sizga deb qo'ydig'im bu mushu temaga siz aralashma. Men gap qilmadim. Qabul qildimdak ichimda. Gap qilmay yenib chiqdim. Shu yerdan ketdim. Shuningdan keyin bu Tianshan degan 69-yili kallamga kirgandim bu yan 81-yili men shu maqolani yozib chiqishchilik 12 yil vaqt o'tdi. Men 12 yil vaqt ichida buningga tayyorlik qildim. Demak, o ustozingizning gapi qulog'ingizda tutmabdi-da, uningga pesand qilmabsiz-da endi. Buningga tegsang ko'yisa, buningga tegma, yetishma buning bilan. Dedi, men shuningga qabul qildim. Ammo mening kallamga kirib oldi. Shunda. Ta'sir qildi bu-da. Men ta'sir qildi. Bu nimada deydigan narsa meni zade aram topqizmadi. Shuning bilan qachondan buni rasmiy bir akademik temiz sifatida tadqiq qilishga boshladingiz? Shu 69-yili o'tib, 70-yili biz 7-may kadrlar maktabiga ketdik, Bag'rashqa. Yerda ishlab shu oliy maktab qaytadan ochildi. Oliy maktabga dastlab imtihonnoma avatdi. U yili bormadim, u yili meni avatmadi. 2-yil imtihon berdigan vaqtda men imtihon berdim. İmtihan verdim, 72-yili men imtihonga elinib qoldim. Shu vaqtda meni shu Bag'rash bo'yiga biz ishlayotgan yerga berib, meni ko'rib, men bilan so'zlashib, meni o'quvchilikqa olgan odam Xinjiang Universiteti Jug'rofiya fakultetidagi
Ömer Molla muallim. Ömer Molla. Şu adam meni o'qishlik olgan. Coğrafya fakültesinin burunqi başlığı. Şunun bilan men arxeologiya o'qiydigan bo'ldim. Xi'anga bordim. Xi'an G'arbiy Shimol universitetida arxeologiya o'qidim. Men eng qiziqib o'qigan ikki fan var, ikki ders var. Birisi arxeologiya, yani birisi qadimgi Xitoy yozig'i. Qadimgi Xitoy yozig'ini o'rgandingiz? Shu yerda o'rgangan. Ay ko'ngzi-mo'ngzig'ichilik o'rgangan. Shu 3,5 yil aşı maktabda o'qish jarayonida men Xitoycha 24 tarixdagi bizning vatanimizga doir, Şii G'arbiy rayonga doir har qanday yozmani men 90%dan ortiqni hamini men shu vaqtda o'qib ko'rib chiqqan. Mushu jarayonda Tianshan degan narsa uchramamdi degan narsa mening kallamda bo'lg'achqa şunun detallarını topladım. Endi Xitoyning qadimgi tarixiy materiallarida bizning shu Tianshan degan bu nom eng burun qaysi yozig'ida, qaysi nomisida uchraydi bo'lgan ekan? Simajanning tarix nomida. Mushundaq shu Han sulolasi davridagi tarix nomidan tortib Ming sulolasi, Qing sulolasigacha bo'lgan, shu Manjur davlatigacha bo'lgan davrda shu bizning tegimizni nim deb ataganligiga doir materiallarni men asosan to'plab bo'ldim. Shu maktabda o'qish jarayonida men qadimgi Uyg'ur yozig'ini o'qidim. Bejin Menzushoyanga berib, G'ingshimin afandidan shu vaqtda qadimgi turk tili o'rgandim. Demak, Xitoycha govin o'rgandingiz, qadimgi Xitoy tilini, oqidan qadimgi Uyg'ur tilini bu yerda bir o'zingizning tadqiqotiga asas oldu. Asas. Şundaq. Asas selindi. Endi buni tugitib bo'lgandan keyin meni Abdumrayliq muzeyga taqdim qildi. Ben muzeyga kelgandan keyin muzeydagilar qarab bakıp sen Uyg'urlardan tunç qatim arxeologiya o'qigan odamsan. Oliy maktabda o'qigan. Arxeologiya o'qigan. Endi bu arxeologiyani o'qib kelding, uning ustiga sen shu qadimgi Xanzu yozig'ini shunday yaxshi o'qibsan, qadimgi Uyg'urchani o'qibsan, endi bizning shu muzeyda 55-yil qurilgandan tortib ta hozirgacha muzeyda to'plangan hamma yoziqlarni sen bir ratlab chiqqin deb vazifa berdi. Muzey berdi bu vazifani. Qanchalik yoziq uchratdingiz? Qanchalik endi? Men 3 oydak shu yerda ishladim. Shu ishlash jarayonida endi men hozir o sonini deb beramayman. Birdan tizimladim. Palayadan tepilgan, Pusayadan tepilgan deb o yoziqlarning men ba'zilarini ayriyaladim, ba'zilarini ayriyalmadim. Katalogini turg'izdingiz. Mening ayriyalligim qadimgi Xitoycha, qadimgi Uyg'urchaning runik shakli, so'g'di shakli, undan keyin shisha yoziqlari, G'arbiy shisha yoziqlari, shunga o'xshaydigan tangutlarning Basba yozig'i degan hamisi mushu sistematik yoziq bo'lg'achqa bularni men ayirib chiqa oldim. Qolgan yana xilma-xil xatlar bor. Buni men ayirib chiqolmadim. Shuning bilan men muzeyning rahbarlariga aytdim. Men mo'ninga mening ishim patmidi, mushuni o'rganib kelsa, kim o'rgatdi deydi. Men shu Bejinda G'ingshimin afandidan anglagan. Tarim vadisidan Sanskrit, Sak, To'xri, Kroshti deydigan shundaq nurg'un yoziqlar chiqqan. Bu mandaq deb bu kitoblarning ismini menga deb bergan. Men o vaqtda o kitoblarni tuzuk obdan o'qiy olmaydim. Ammo uning shu vaqtda menga bergan bu savod mening esimdan ayt yaxshi qolgan. Shunga dedim, shu odamning aytishicha 2 dunyo urushi mezgilida Germaniyada Sanskrit o'qigan, 15 yil o'qigan Jishelling deb bir odam bor. O Bejin universitetining muavin maktab boshlig'i, Sharqshunos fakultetining boshlig'i ekan. Men shu odam bilan bir ko'rishib, shuningdan bir ta'lim olib kelsam.
dedim buludu dedi. Şunu olan şikirge verip ben Beijing'e vardım. Beijing'e verip, Beijing üniversiteye verip, ana edecek nemeler bilen o adamı taptım. Tapkandıkken o adam bana şunda kızgın karşı aldı. O vakti o adam o devirle neçinci yıllık doğru geldi? 80. yıllardan burun mu ya keyinki var? O hem de 75. yıl. 75. yılın ahırı. 75. yılın ahırı. 76. yılın 5 iken şu ehtiyaz vakti. Şu vakti ben Beijing'e verip o adam bilen görüşkende tehe bu Jişerlen efendi azat olmadı iken. Onun mu kalpakı varken? O mu tatıp çıkırdı iken şu vakti. Azat olmadı iken. O mu koç süpürüp yürüdü iken. Şimdi ben bu verip onunla dedim ben Şinjan Muzeyi'den geldim. Siz bilen görüşünü arzu kılgan. Uzun yıllardan ben sizin isminizni bilmem dedim. Bu adam təsirlenip gitti. Hem de muallim degen şu vaqtda bir o'quvchisiz qalsa bir necha yil sarg'ayib qolgan o'xshaydi. Yamanbek sexinib ketgan o'quvchisi ketgan. Shuning bilan meni shunda bir qarshi oldi. Uyga kirdik, kitobxonasida o'ltirdik. O'ltirgandan keyin bu oldi bilan bir qo'lyozmani elib men ko'rsatdi. Yerim kuyib ketgan. O dedi Maytir Smith degan mushu. Sizning Qumuldan chiqqan Maytir Smithni shu yerda ko'rdingiz chiqdi. To'g'ri yozig'idiki Maytir Smith mana mushu. Menga mashini akappagan. Men mushu yaspirib o'yo eshib qolgan vaqtlarda kechalari mushuni tadqiq qilaman, mushuni tadqiq qilaman dedi. Men nihoyatbek ta'sirlanib ketdim. Shuning bilan u dedi mushu yillarda mushunda bilimni izlaydigan mushunda odamlarni ben seni ko'rib men xush bo'ldim. Nima savoling bor deb beray dedi. Shundan deyani qanday yoziqlar bor? Qanday? Uni qanday farqat kelib bo'ldi? Siz kurs ochamsiz? Bo'lmasa men mashaga kelib o'ginaysiz. Sizdan o'ginay. Qanday vaqtingiz bormi? Degandan keyin bu odam ta'sirlanib ketib, menga bir kichik bir broshyur berdi. Shu Saq, to'g'ri, o bu deydigan shu 20-30 xil yoziqning shakli va ismi va uning dunyoning boshqa yerida nima topilganligi to'g'riliq berilgan bir savat ekan. Yani men bu kitobni qo'limga olgandan keyin buni shundoq terishib o'qib, keyin qaytib kelib muzeyning rahbarlariga dedim, endi men qilib boqay. Qilolmaganni keyin ben taqışıp qalğanda, keyin sizlar yordam qilinglar, mushuni tadqiq chiqayli dedim. Bugün kuzatish va analiz programmamizni ko'rdinglar. Bugün bizning arxeolog, yoziqshunos, tilshunos, madaniyat tadqiqotchisi Qurban Vali apandi bilan ipagan suhbatimizni ko'rdinglar. Yuqorida bizning tarixiy yoziqlarimiz haqida suhbat edib qoldik. Bu suhbatimizning davomlashida kelar hafta yana davomlashtiramiz. Inshaalloh kelar hafta ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Ko'p rahmat sizga, Qurban aka. Sizga rahmat. Salomat bo'ling. Ko'rmanlarga rahmat. Ko'rmanlarning vaqtiga rahmat. Erkin Asiya Radyosu Tor televiziyasida ochil sayfisini yo'l qo'ygandan buyon dunyoning har qaysi joylaridagi o't yurak ishtirokchilarimizning soni bag'ancha ko'paymoqda. Bu arada programmamizni qo'llab, fikr hamda qimmatli ko'ngil sovg'alarini izhor qilgan tomoshabinlarimizga o'tliq salom bilan tashakkurimizni yo'llaymiz. Shundaqla Qozog'iston Tarim ansamblining ochil ekrani tomoshabinlarga avatgan ko'ngil sovg'isidan hammamiz birlikda bahr olaylik. Tarim ansamblining Qozog'iston va butun Uyg'urlar orasida olqishga erishayotgan yosh artisti Amir Hayitbaqiyevning o'rinlashida Vatan degan naqsha huzuringlarda bo'lsin.
üçün öçmez otluk yalqını Keçen gündüz oylayman seni Vatanım sana töküp mihrimni Keçen gündüz oylayman seni Vatanım sana töküp mihrimni Berdaşlık birip geldin her kaçan düşmanları engel olup sen kalkan tarihin meşhur izlerin kalgan şuna men mağrur jürmen vatan tarihin meşhur izlerin kalgan şuna men mağrur yürümen vatan Cennetin keçip oğul kızları bulduğu şehit sen vatan üçün bikar emas hiç döken kanları Giller bezgimo hurbehet bir gün Bikar emas hiç döken kanları Giller bezgimo hurbehet bir gün Metilet seni her bir nakşamda yürümen oylap senin gımını yürümen oylap senin gımını sen üçün vatan bilgin her çağda razı men hatta versem cinimi sen üçün vatan bilgin her çağda razı men hatta versem cinimi razı men hatta versem cinimi Hürmetlik ekran aldıdık tamaşibin dostlar. Kımmetlik vaxtınlarını açıl ekranımızga ajratqınыңlarga köp rahmet. Qayta uçraşqıça aman bolаңlar. Xayr xoş.